Kim hurmatli nomzodlar va подписчик lar, yana Bez Globalizer faoliyatini davom ettiryapti. Akalar, mana bugungi mijozimiz, nomzodimiz Ilhom aka, xudo xohlasa, mana kirib chiqdilar, bir yillik multi viza, D vizani oldilar. O'zlaridan bir suhbatni olamiz. Esinglardan chiqarmanglar, albatta Bez Globalizer bilan birga bo'linglar. Assalomu alaykum, Ilhom aka, sog'ligingiz yaxshimi? O'zingiz yaxshimi? Qalay taassurotlar, qanaqa bo'ldi, aka? Mana Taassurotlar zo'r, nomzodlar aka. ko'ryapti. Ishonsa bo'ladi. Mana, xudo xohlasa, nasib qilsa, bular bilan gaplashib, hujjatlarni topshirganimizga mana 4,5-5 oy deganda, xudo xohlasa, mana bugun vizani olib chiqdik. Bitta ko'rsating, qancha? Bir yillik. Bir yillik D viza. D viza. Ilhom aka, bitta narsa so'rayman. Gruppada, kommentariyada, gruppada o'ziga chiqqanlar bor, har xil fikrlar, negativlar bildirganlar bor. Endi ularga biz qaramaymiz, lekin mana kutganingizga yarasha oldingiz yana, to'g'rimi, aka? Oldim. Qancha kutdingiz, mana ayting, aka, sabrda. Man o'zi aslida bir yil nari beri kutdim. Bir yilda где 4 oy bo'ldi bu nimaga topshirganimizga. Ha, 4 oy, 4,5 oyda bu vizamiz chiqdi. Oldindan qarang, oldindan to'lov qildingizmi, yo'qmi, to'g'risi? Yo'q, hech qanaqa. Shuni shundoq ayting odamlarga. Yo'q, oldin hech qanaqa to'lov qilganimiz yo'q. Faqat o'sha hujjat to'plash uchun ozgina to'lov bo'ldi. Shu bilan to'lov qilganimiz yo'q. Mana endi, xudo xohlasa, nasib qilsa. O'zbekistonni qayerdansiz? Jizzaxdanman, Jizzax shahar, Toshloq mahallasidan. Jizzaxdan, a? Jizzax. Mana eshitdinglar, akalar, hurmatli nomzodlar va подписчик lar, akalar, iltimos sizlardan, tanlovda adashmang. Xudo xohlasa, albatta Bez Globalizer har doim ham nafas sizlar bilan harakatda. Xudo xohlasa, ko'p kommentariyada "Aka, to'xtab qoldingiz, ijodni boshlang", deyapti. Mana ijodlarni boshladi, xudo xohlasa, birinchi o'rinda hammasiga bunga ota onamiz sababchi. Xudo xohlasa, duo qilib tursanglar, albatta sizlarni ham galinglar bo'lishi mumkin. Esdan chiqarmanglar, bizaga faqat, iltimos, sabrda kutib tursanglar, vizanglarni olib beramiz. Har doim ham nafas Bez Globalizer siz xohlagan manzilga, Yevropa deysizmi, xohlagan davlatingizga jo'natishga tayyor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, albatta Bez Globalizer sizlar bilan birga.